Toshkentda Zo'r TV jurnalisti va operatori kaltaklandi. Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Siz ushbu kanalda valyuta kursi va dunyo yangiliklaridan xabardor bo'lishingiz mumkin. Zero shunday ekan, obuna bo'lishni unutmang. 14 avgust kuni ijtimoiy tarmoqlarda Zo'r TV telekanali muxbiri va tasvirchisi kaltaklangani aks etgan video tarqalib, ko'plab muhokamalarga sabab bo'ldi. Holat yuzasidan Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligi, Ichki ishlar vazirligi hamda Bosh prokuraturaga rasmiy murojaat yo'lladi. Gap shundaki, telekanal jurnalisti va operatori joriy yilning 12 avgust kuni aeroport yaqinida qurilayotgan ko'prikning 5 ta to'sini qulab tushishi sabablarini o'rganishga borgan. Toshkentda qurilayotgan ko'prikning qulashi sabablarini o'rganishga borgan Zo'r TV telekanali jurnalisti va operatori kaltaklandi. Videoda ko'rish mumkinki, o'rganish vaqtida bir erkak videoga olmaslikni aytib, kamerani sindirgan. Shuningdek, u operator va jurnalistni kaltaklagan. O'ylaymizki, tez orada zo'ravonlarga qonun doirasida chora ko'riladi. Voqealar rivojini kanalimizda kuzatib boring. E'tiboringiz uchun rahmat.